Bishkekdagi umumiy ta'lim maktabining 8-sinfi. Bu yerda o'tiladigan darsni eksperiment sifatida deb atash mumkin va yangi darslik diniy madaniyat tarixini sinovdan o'tkazadigan maktablardan biriga aylandi. Ushbu dars bir o'quv yiliga mo'ljallangan bo'lib, u jahonda qanday dinlar mavjudligi va qanday paydo bo'lganligi, farqlari va xususiyatlari nimadan iborat ekanligini tushuntirib beradi. Да, были сложности, были вопросы, потому что первоначально многие не... Доставал қиинчиликлар бўлди, турли синовлар бўлди, чунки дастлаб кўпчилик бу мавзу нима ҳақида эканлигини тушунмади. Ота-оналар ҳам, нега биз мусулмон бўлсак-у, сиз болаларга бошқа динлар тўғрисида таълим берасиз, каби кўплаб саволлар беришди. Biz esa bu diniy mavzu emas, balki dinshunoslik ekanligini tushuntirdik. Biz bolalarga barcha dinlar haqida ma'lumot beramiz. Dinning rivojlanish madaniyatiga qanday ta'sir qilganligi, ilm-fan rivojiga, umuman insoniyat sivilizatsiyasining rivojlanishiga qanday ta'sir ko'rsatganligini tushuntirib beramiz. Tushunmovchiliklarni oldini olish uchun o'quv yili boshlanishidan oldin maktab o'qituvchisi o'quvchilarning ota-onalarini yig'di va yangi darslikda u yoki bu dinni targ'ib qilmasliklarini tushuntirdi. Muallim bu saboqni o'tkazdi, har bir dinga neytral muomala yasab. Dars jarayonida o'qituvchi barcha dinlarga nisbatan bartaraf bo'lishi kerak. Bolaning o'z diniga nisbatan his-tuyg'ulariga zarar bermaslikka harakat qilinishi lozim. Jalpi, va umumiy ma'lumot berilishi kerak. Nafaqat islom, nasroniy va budaviy diniga urg'u berilmaydi. Bu bilan bolalarga din nima ekanligini tushunishga yordam berish kerak. Diniy madaniyat tarix fani din ishlari bo'yicha davlat komissiyasi, ta'lim va fan vazirligi, Qirg'iziston ta'lim akademiyasi mutaxassislari, shuningdek Qirg'izistonda faoliyat yurituvchi diniy ekspertlar va turli din vakillarining hamkorlikda qilgan mehnati mahsulidir. Предмет больше даёт такое понимание о том, какие Darslik dunyoda bungacha qanday din va urf-odatlar mavjud bo'lganligi va hozir ham borlari, ularning madaniyatga qo'shgan hissalari to'g'risida ko'proq tushunishga tushuncha beradi. Hamda u ko'proq o'quvchilarni dunyo qarashini kengaytirishga chaqiradi. Rostdan ham diniy mavzular bir-biridan farqli ravishda alohida madaniyatga ega ekanligini ko'rsatadi. Dunyo faqat biz itoat qiladigan din bilan chegaralanib qolmagan va bu keng jahon turli tumanlikdan iboratdir. Mana 5 yildirki ushbu darslik sinovdan o'tkazilmoqda. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, o'qituvchilar uchun darslik va uslubiy qo'llanmani tayyorlashga katta e'tibor qaratilmoqda. Fan doimiy ravishda yangilanadi, ba'zi joyda soddalashtiriladi. Vazifa esa darslikni iloji boricha aniq va lo'nda tushuntirish, barcha dinlarga bir xil hurmatda bo'lish va mazmunan to'g'ri yetkazishdan iborat. Когда вот первоначальный вариант, когда я сам читал, я ничего не понял. Birinchi nusxasini o'qib, to'g'risi hech narsani tushunmadim. Juda qiyin va murakkab tilda yozilgan edi. Asta-sekin biz bu mavzuni birinchi navbatda bolalar va o'qituvchilarga tushunarli bo'lish uchun o'zgartirdik va bu jarayon juda uzoq kechdi. Chunki biz bu ishni 2015-yilda boshlagan bo'lib, barcha mintaqalarda, barcha viloyatlarda hamda barcha diniy tashkilotlar bilan muhokama qilishga urg'uldik va aslo shoshilmadik. Bishkek shahar meriyasi qoshdagi ta'lim departamenti bo'limida ushbu darslik bo'yicha har bir o'qituvchi ish natijalari bilan birga kerakli tuzatish va tushuntirishlar bo'yicha tavsiyalar berishmoqda. Ayni damda o'qituvchilar uchun darslik va o'quv qo'llanmalar tirajga tayyorlanmoqda. Bu borada ta'lim vazirligi allaqachon tender ham e'lon qilgan. Mamlakat bo'ylab 56 ta maktab test sinovlarida qatnashmoqda va 300 ga yaqin o'quvchi bu fandan tahsil olmoqda. Undan 6 maktab Bishkekda joylashgan. Выяснилось, что да, это надо детям. Надо, очень даже надо. Albatta, bu bolalar uchun ahamiyatli va juda zarurdir. Chunki dunyoda musulmon yoki nasroniy dinidan tashqari boshqa dinlar ham borligini anglatishdir. Bu umuman yaxshi natija berishga aminmiz. Biz ularni aslo biron bir dinni tanlashga da'vat qilmaymiz. Ba'zilar emlashdan bosh tortgan holatlar mavjud. Bu faqat dinni noto'g'ri tushunishdir. Dinni nafaqat bolalar, balki ba'zi ularning ota-onalari ham noto'g'ri tushunishadi. Ushbu mavzuni nafaqat o'qishimiz, balki chuqurroq o'rganishimiz kerak. Maqsad va vazifa nimadan iboratligini anglash va dinning qaysi maqsadga yo'naltirilganligini bilishdir. Bu ushbu kursning asosiy maqsadi hisoblanadi.
Maktabdagi diniy madaniyat tarix fanini muhokama qilishda diniy idora vakillari, ilohiyot shunoslar va dinshunoslar ishtirok etdilar. Shuning uchun darslik har bir din to'g'ri va mukammal ta'rifga ega bo'ldi va natijada din peshvolari bolalarga bu fandan dars bermasligi to'g'risida qaror qabul qilindi. Bu sof dunyoviy mavzu ekanligi ta'kidlanib, darsni tarix va inson va jamiyat fani o'qituvchilari o'tadigan bo'ldi. Мы хотим, чтобы у детей формировался иммунитет. У них через знания мы здесь будем бороться. Biz bolalar o'ziga xos immunitetga ega bo'lishlarini xohlaymiz. Bilim orqali biz radikallashuv va ekstremizmga qarshi kurashamiz. Asosiy maqsad yoshlar, fuqarolarimiz o'rtasida dinlararo munosabatlar va muloqotni o'rnatish. Biz barcha madaniyatlarni va shuningdek turli dinlarni ham hurmat qilishimiz kerak. Oldindagi 2020-2021 o'quv yilida diniy madaniyat tarix fani respublikaning barcha maktablarida joriy etilishi rejalashtirilgan. O'qituvchilar ixtisoslashgan respublika institutida uzluksiz ta'lim kurslarida qatnashadilar. Sinov maktablarida bungacha dars bergan, tegishli sertifikatlarga ega bo'lgan o'qituvchilar o'z tajribalarini boshqa maktablardagi hamkasblari bilan baham ko'rishga tayyor.